Amudaryo tumani hokimligining majlislar zalida xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining navbatdagi 79-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya majlisida xalq deputatlari tuman kengashi deputatlari, tuman saylov komissiyasi a'zolari, siyosiy partiyalarning tuman kengashlari rahbarlari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Sessiyani 13-chi Qilichboy saylov okrugidan deputat Bahrom Qadirov ochdi va olib bordi. Sessiya majlisida tumanni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish va aholi turmush farovonligini yanada yaxshilashga oid qator masalalar yuzasidan tegishli mas'ullarning hisobotlari hamda axborotlari tinglandi. Xususan kun tartibidagi dastlabki 2024 yilning 7 oy davomida huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi masala yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i Muhammadali Xo'jamurodovning hisoboti tinglandi. Hisobotda keltirilishicha, joriy yilning 7 oy davomida tuman hududida jamoat xavfsizligini ta'minlash, huquqbuzarlik va jinoyatlarning barvaqt oldini olish borasida bir qator ishlar amalga oshirilgan. Xususan, profilaktika kuni tadbirlari davomida 108 ta jinoyatlar muhokama qilingan. 38076 ta xonadon o'rganilib, huquqbuzarlik sodir etish yoki undan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan 1419 nafar shaxslar bilan ijtimoiy profilaktik tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha mahalla yetakchilariga xulosalar taqdim etilgan. Mahalla faollari tomonidan 1207 nafar ijtimoiy profilaktika obyekti bo'lgan shaxslarning muammolarini ijobiy hal etish choralari ko'rilgan. Shundan so'ng sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala mahalliy byudjetning 2024 yil birinchi choragi holatiga elektron savdo maydonchasida yer uchastkalariga bo'lgan huquqlarni sotishdan tushadigan mablag'lar hisobidan mablag' ajratish to'g'risidagi masala yuzasidan tuman hokimligining bosh mutaxassisi Jahongir Yo'ldoshev hisobot berdi. Sessiya kun tartibidagi navbatdagi masala yuzasidan tuman hokimligi bosh mutaxassisi Jahongir Haydarov hisobot berib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 1 iyundagi pillachilik sohasida kesanachilikni qo'llab-quvvatlash hamda pilla yetishtirish uchun ozuqa bazasini yanada kengaytirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining 2024 yil 12 avgust kunga 22 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida tuman hokimligi zaxira yer fondi hisobidan umumiy maydoni 42.2 gektar yer maydonlarini ochiq elektron tanlovga qo'yish taklifini bildirdi. Shundan so'ng Kengashning sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha doimiy komissiyasi raisi Muzaffar Yeshchanovning O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashi deputatligiga saylov o'tkazuvchi uchastka saylov komissiyalari a'zoligiga nomzodlarni tavsiya etish to'g'risidagi masala yuzasidan axborot tinglandi. Axborotda tumandagi uchastka saylov komissiyalari a'zoligiga taklif etilgan nomzodlar xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha doimiy komissiyasi yig'ilishida dastlabki tarzda ko'rib chiqilgani hamda 64 ta uchastkaning har biriga 11-13 nafardan jami 754 nafar nomzodlar ko'rsatilgani ta'kidlandi. Deputatlar kun tartibidagi barcha masalalar bo'yicha axborot va hisobotlarni tinglab, fikr-mulohazalarini bildirdilar. Faol muhokamalardan keyin sessiya kun tartibidagi barcha masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Xalqimizda qutlug' kunlar va bayramlar arafasida hasharlar o'tkazib, hovli joylar atroflarini, mahalla va guzarlarni, ko'chalar va xiyobonlarni yanada obod va ko'rkam qilishdek yaxshi an'ana bor. Yaqinlashib kelayotgan istiqlolimizning 33 yillik bayram arafasida ham shu an'ana davom ettirilib, umumxalq xayriya hashari o'tkazildi. Mustaqilligimizning 33 yillik bayramini shodu xurramlik bilan kutib olishga puxta hozirlik ko'rilayotgan shu kunlarda tashkil etilgan hashar ko'p millatli xalqimizga xos do'stlik, bag'rikenglik, mehr-muruvvat va saranjom sarishtalik kabi ezgu fazilatlarimizni o'zidan namoyon etgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Bugun mana mustaqilligimizning 33 yilligini bag'ishlab, bizning korxonamizda erta tongdan bayramona ruhda hamma kelib hashar boshlandi. Minaki korxonamiz tomonidan shu ishlayotgan odamlarga ovqat pishiriyotirmiz. Hamma yerda azodalik bo'lsa, sog'liq bo'ladi. Sanitariya madaniyatsiz madaniyat bo'lmaydi. Shuning uchun mana biz sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlari erta tongdan shunday zo'r kayfiyatda, bayramona kayfiyatda ishlarni boshlab yubordik.
Xuda xalasa şu bilen biz vətənimizin tazalığına, azadalığına öz hissəmizini qoşamız. Xaşırda oğul, mahalla, koça və xiyobonlar, ko'p qavatli uylar atrofi, guzarlar, tashkilot korxona və muassasalar binolar atrofi tartibga keltirilib, arx va zovurlar chiqindilardan tozalandi. Daraxtlarga shakl berilib oqlandi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining farmoyishiga asosan 24-25 avgust kunlari mamlakatimizning barcha hududlarida o'tkazilgan umumxalq xayriya hashari Amudaryo tumanida ham uyushqoqlik bilan tashkil qilindi. Ayniqsa hashar ovul va mahallalar aholisining faol ishtirokida o'tkazildi. Mahalla obod, yurt obod shiori ostida tashkil etilgan 2 kunlik umumxalq hasharida tumanning 49 ta ovul, mahalla va shaharchalarda yashovchi aholi jonbozlik ko'rsatib, hududlarning sanitariya tozaligi, obodligi va ozodaligiga munosib hissa qo'shdilar. Tozalik birinchi navbatda sanitariya epidemiologiya xodimlari tomonidan bo'lish kerak. Shu uchun ham xodimlarimiz hamma joyda tozalik, ozodalik ishlariga aktiv qatnashib xalqqa, bütün mahallamizga, yurtimizga, tumanimiz aholisiga o'rnak bo'lmoqda. Ayniqsa obodonlashtirishga mas'ul idoralar xodimlari bu hasharda har qachongidan ham ko'proq g'ayrat-shijoat bilan mehnat qildilar. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yaqindagina qabul qilingan qarori bilan sanitar tozalash korxonalarining chiqindilarini yuklash, tashish, joylashtirish va saralash ishlarini bajaradigan ishchilari hamda obodonlashtirish boshqarmalarining tozalash ishlari bilan shug'ullanuvchi uzoq vaqt va sadoqatli mehnat qilgan ishchilar uchun har yili tabiat uyg'unligi himoyachisi tanlovini o'tkazish, har yili eng toza mahalla tanlovini o'tkazish va tanlovda g'olib bo'lgan 14 ta mahallaga ekologiya jamg'armasi mablag'lari hisobidan mahallaning tegishli jamg'armasiga chiqindi yig'ish maydonchalarini qurish, mahalladagi ijtimoiy obyektlarga chiqindi konteynerlarini o'rnatish va daraxtlarni ekish uchun jami 500 million so'mdan o'tkazib berish hamda xizmatda foydalanish uchun bittadan elektromobil topshirish choralarini ko'rish belgilab qo'yilgan edi. Ushbu qaror kelgusida ham mahallalarni toza va chiqindilardan xoli hududga aylantirishga qaratilgan sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Umumxalq xayriya hashari mustaqillik bayramiga tayyorgarlik arafasida tashkil etilishining o'ziga xos ramziy ma'nosi bor. Sababi hashar doirasida uylar atrofidagi hudud, ko'chalar, bozorlar, xiyobonlar va istirohat bog'lari tartibga solinadi. Obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish bo'yicha chora-tadbirlar doirasida daraxtlarni oqlash va ularga shakl berish, mahalla va turar joylardagi arxlarni tozalash, ziyorat va qabristonlar hamda ularning atrofidagi hududlarni tartibga keltirish kabi ishlar amalga oshiriladi. Bu esa eng ulug', eng aziz bayramimizni obod va ozoda go'shalarda kutib olishga imkon yaratadi. Bugun hasharga yaxshi qatnashdik, hamma yerlarni tozalashga yordamlashdik. Qo'shnilar bilan hammamiz ozibichilikda hamma narsaga birgalikda ish qilamiz. Hamma yoqda arasta qilib qo'yibmiz. Top-toza gullar ekilgan mana hamma yoqqa. Har xil gulning turidan bor 40 tur gulimiz bor. Shular har xil gultoji xo'roz, pitoniya degan gullar, atir gul, vahmol gul, har xil gullarimiz bor. Eshigimizning oldida gullar bo'lsa, odam baxri dili ochiladi. Ertalab turib gulga ko'zingiz tushsa, shu kungi kayfiyatingiz yaxshi bo'ladi. Shuning uchun hammaga tavsiya qilaman, hamma ayollarga oilalaringizni orasida tuting, gullar eking, hamma havas qilsin deyman. Mamlakatimiz mustaqilligining 33 yilligi oldidan obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlari butun mamlakatimiz bo'ylab davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yillik bayramini munosib nishonlashga tayyorgarlik ko'rish, xalqimiz orasida milliy qadriyatlarimizga xos bo'lgan o'zaro mehr-oqibat va hamjihatlikni yanada kuchaytirish, ijtimoiy hamkorlik, beg'araz yordam va mehr-muruvvat kabi ezgu fazilatlarni yuksaltirish, mahallalar hududlarini, aholi turar joylarini obodonlashtirish hamda barcha hududlarda sanitariya holatini yaxshilash maqsadida o'tkazilgan umumxalq xayriya hasharida barcha birdek fidoilik va uyushqoqlik bilan ishtirok etdi. O'zimizning territoriyalarimizni, ya'ni tevarak atroflarimizni chiroyli ko'rinishga keltirib, shu bolalarimizni, o'quvchilarimizni yaxshi kayfiyatda kutib olishimiz uchun shu 83-chi maktab jamoasi o'zining sidqi dildan obodonlashtirish ishlariga o'z hissasini qo'shmoqda. Shuning uchun mana atrof hamma joylarimiz toza, chiroyli. Tozalik, obodonlashtirish bo'lganda qut baraka bo'ladi. Unumdor, ish unumdorligi bo'ladi. Shuning uchun bizlar butun maktabimiz jamoasi, yosh va keksalar hammamiz birgalikda shu yurtimizni
obodligi uchun, tozaligi uchun hammamiz birgalikda o'z hissamizni qo'shmoqdamiz. Mana shu hasharda, umumxalq hasharida o'qituvchilarimiz, tashkilot korxona xodimlari hammasi faol ishtirok qilib kelmoqda. Ya'ni bular mahallamizda o'sib turgan archalarimizni qirqishdi. Binolarning odlarini ariqlarimizda tozalab, suv sepib, bari obodonlashtirishga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Mahallamizda joylashgan ikkita umumta'lim maktabi ham o'zlarining bog'larini, qalaversa mahallasining maktablarining ariqlarini tozalab, suv sepib, hashar umumxalq hashariga o'zlarining bir katta hissasini qo'shib kelmoqda. Mustaqilligimizning 33 yilligi bilan butun yurtimizda, elimizdagi, xalqimizdagi fuqarolarimizni chin dildan tabriklayman. Bularning oilasiga avvalambor sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik, to'kin dasturxon tilayman.